бери. Go'zalligini qaranglar. Voy, hay hay. Rayhon, Instagramda bilmagandek qo'shig'ini premyera qilama. Faqat yonida surpriz ham bo'ladi deb aytdingiz. Ha, shunaqa deb aytdim. Agar sir bo'lmasa, bu qanaqa surpriz? Men bor uzr, ayta olmayman. Voy, menga ham aytmaysizmi? Jahongir xafa bo'lmang. Hamma bilan birga bilas. Biladimi? Ha, mayli nima ham deyman. Bo'lmasam, Rayhon muxlislari kommentariyaga yozib ketinglar, qanaqa surpriz deb o'ylaysizlar? Kutamiz albatta.